Assalomu alaykum barchaga o'rtoqlar. Ko'plab direktimga beriladigan savollardan biriga sekin-asta javob berishni boshlayman. Ozdiradigan dorilaringiz nechi pul? Ozdiruvchi dorilaringiz bezararmi degan savollar, shunga o'xshash ko'plab savollar keladi. Birinchidan, men dori sotmayman. Bizda ozdiruvchi dorilari yo'q. Bizda pishavoy produkt bor, ya'ni ozuqaviy mahsulot deyiladi. Shuning uchun Sog'liqni saqlash vazirligidan mahsulotlarimiz bezararligi haqida sertifikati bor. Bunaqa sertifikatni har kimga ham berilavermaydi. O'shaning uchun ular organizm uchun bezarar hisoblanadi. Menimcha, drain effekti bilmaydigan klientlarimiz o'zi bo'lmasa kerak. Agar kimdir endigina ushbu mahsulot ko'rib turgan bo'lsa, unda sizlar uchun aytib o'taman, drain effekti qizili va yashili bo'ladi. Bu ozishning ilk bosqichlaridan biri. Atyoq bo'ladimi? Yuzingizda, oyoqlaringizda farqi yo'q. Hammasini snimat qilishga yordam beradi. Badaningizdagi, ya'ni ustingizdagi hamma santimetr hajmlarni sezilarli darajada qisqartirib beradi. Hatto buni orqa tarafiga e'tibor beradigan bo'lsangiz, mana dori emasligi yozilgan, ya'ni parhezli profilaktik oziqlanish uchun maxsus ozuqa mahsuloti deb yozilgan va tarkibi o'simliklar ekstraktidan tayyorlangan. Oqchoy ekstrakti, limongras, yalpiz ekstrakti bor, qolaversa aloe vera, rovoch va apunsiya ekstraktlari, limon kislotasi, hamma mana shunaqa kokteylga keladigan bo'lsa o'rtoqlar, menimcha u haqida ham yaxshigina ma'lumotga ega insonlarimiz ko'p, lekin birinchi marta kokteyller haqida ma'lumot olmoqchi bo'lganlar uchun shuni aytib o'taman. Kokteyllarimiz tarkibida 23 ta vitamin, mineral, uglevod, beloklar bor. Oddiy ona bolasini sutdan chiqarayotganda nan berishdi, ya'ni qo'shimcha ovqatlar berishni boshlaydi. Siz o'sha qo'shimcha ovqat berish kerak ekanligini bilasiz-ku, lekin tan oling, biror marta orqa tarafiga hech e'tibor berganmisiz o'sha qo'shimcha ovqatlarni tarkibi nimalardan iborat ekanligini? Ana o'sha qo'shimcha nan degan ovqatlar bilan bizning kokteyllarimiz bir xil. Ya'ni bu demoqchi bo'lganim, kokteyllaringizni ichib turgan vaqtingizda bolajonlaringiz kelib, "Menga ham bering, mana bitta ichib ko'ray" desa, hech narsa qilmaydi. O'rtoqlar, orangizda shubha bilan qaraydiganlar bor. Tushunaman. Va shunday insonlar agar hech bo'lmasa 10 kunlik yo 2 haftalik ichib ko'ray, menga yoqadimi, yo'qmi deydiganlar bor bo'lsa, ulguringlar. Ertaga sketkamiz oxirgi kuni, o'rtoqlar. 89 ming so'mginaga hali kokteyl hech qachon sotilmagan. 7 porsiyali kokteyllardan birini xarid qilib